صاحب كلاد الشادة شادة مر ورد. Xoca Nasriddin shu zamonda bo'lganida balki minglab yurtdoshlari kabi Rossiyaga ishlashga kelardi. Nasriddin Rossiyada Hajiy gazetasi ijodkorlari shunday fikrda. Shuningdek, ijodiy guruh Rossiyada ishlayotgan va ijodga ishtiyoqmand mehnat muhojirlariga o'z iste'dodlarini namoyon etishlari uchun minbar vazifasini o'tamoqda. Men 10 yildan beri Moskva shahrida istiqomat qilib kelaman. Birinchi marta internatsional tadbirda ishtirok etishim menga juda ham yoqdi. Ancha ko'nglim yozildi. Nasriddin Rossiyada Hajviy gazetasi o'zbek, rus, ingliz, qirg'iz va arman tillarida Sankt-Peterburgda nashr etila boshlagan. Gazetaning Moskvadagi taqdimot marosimi Garaj zamonaviy san'at muzeyida bo'lib o'tdi. Menga bu yerda hamma natsiyalar bo'lishi, hamma nima shaharlardan kuylashib, kulishib o'tirishlari yoqdi. Musulmon bo'lgan, musulmondan qabrg'asin, musulmon bo'lgan, musulmondan qabrg'asin, musulmonsin bo'lgan. Sevar muhojirlar, turli millatlarning diasporalari vakillari va ijodkorlar yig'ildi. O'zbekcha yozilgan ko'rpachada o'tirib, dasturxon atrofida milliy kuy-qo'shiqlar kuylandi. Yig'inga to'plangan muhojirlarning ayrimlari o'zlarining muhojirlik tarixi haqida hikoya qilishdi. Ayni paytda Rossiyada muhojirlar uchun nashr etilayotgan gazetalar sanoqli. Ularning davriyligi homiylar va muassislarning tashabbusiga tayanib qolgan. Nasriddin Rossiyada gazetasi esa Sankt-Peterburglik rassom Olga Jitlina boshchiligidagi ijodiy guruh izlanishlari samarasidir. Bizga o'z hazillaringiz, karikatura, hikoya va she'rlaringizni yuboring. Muhojirlikning og'ir hayotini hajv bilan birga yengamiz, deydi muharrir Olga Jitlina. И это газеты, это сотрудничество мигрантов и художников. Мы начинали делать ее в Петербурге, первые три выпуска вышли там. И вот пятый выпуск, он создан в Москве вместе с мигрантами, которые живут, работают в Москве и пытаются заниматься еще творчеством. Шу 2012 жилдан буён Театр ДОК деген театр билан ҳамкорлик қилиб келамиз. Бу ерда бир лойиҳа бўлган, яъни мигрантлар ўзини тарихи, ўша шу ерда яшаб Москвадаги ҳаёти ҳақида, иш жараёнлари ҳақида москвалик томошабинларга сўзлаб берар эдик. Ўшанда бир режиссёр билан танишганман, Всеволод Эдуардович Лисовский. Вот бу ҳозирги пьеса Насриддин Россияда деген пьесани мен shu teatr uchun yozdim aslida. 90% real hayotdan olingan. O'zim ham kasbim bo'yicha jurnalistman, lekin 10 yildan buyon bu sohada ishlamayman. Lekin boya aytdim, yuk tashuvchi bo'lib ishladim. Ну, разнорабочий, курьером работал. Shuning uchun shu migrantlarning ichida birga yashadim. Ularning qiyinchiliklari, mashaqqatlarini ko'rdim. Juda ham og'ir. Juda ham og'ir. Va o'z-o'zidan bu narsa men uchun ham maktab bo'ldi va tayyor men uchun bir yozish uchun material bo'ldi, juda ham ko'p. Amatli uylar qurdim bolam uchun. Davdavali to'ylar qildim bolam uchun. Oyoq osti qo'ylar so'ydim kimlar uchun. Men bag'ri tosh nima qildim onam uchun. Yolg'izgina bir mehribon onam uchun.